Buxoro viloyatida joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida 1420 bitta jinoyat sodir etilgan bo'lsa, ularning 129-tasi bevosita xotin-qizlar tomonidan, 46-tasi oila turmush munosabatlari doirasida sodir etilgan. Eng achinarlisi, oilada er o'z xotinini navara, o'z bobosini o'limiga sabab bo'layotgan holatlar ham mavjud. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun tashkil etilgan navbatdagi matbuot anjumanida ham jinoyatlar haqida ma'lumotlar taqdim etildi. Buxoro shahar Amir Temur ko'chasi 16 ko'p qavatli uydagi xonadonlarning biriga o'g'rilikka tushgan shaxs xonadonda yashovchi ayolni elektroshoker bilan urib, xonadon egasiga tegishli bo'lgan tillalarni olib ketgan. Mazkur holat qo'shnilar tomonidan o'rnatilgan video kuzatuv kamerasi orqali tez fursatda aniqlanib, jinoyatchi qo'lga olingan. Jinoyatchi kelib tayyorgarlik ko'rganligini, o'shani aynan ochiq eshikka borganligini ko'rib turibmiz kamera borligi uchunki, bizlarning ko'zimiz u yerda hech kim bo'lishi shart emasligini isboti bilan 15 daqiqada ochdik, o'sha fuqaroni olib kirib qamoqqa oldik. Mana qonun dusturligi ta'minlandiki, kameralashtirish shunchalik kerakligini aytayapmanki, bu zamon talabi hozirda. Boshqarma boshlig'ining bergan ma'lumotiga ko'ra, viloyatda mavjud 544 ta mahallalarni to'liq kameralashtirish va ularni viloyat ichki ishlar boshqarmasi binosiga integratsiya qilish ishlari olib borilmoqda. Bu yuqoridagi bosqinchilik holatida kuzatilgani kabi jinoyatlarni issiq izida fosh etish imkonini beradi. Prezidentimizda viloyatga tashrifi davomida G'ijduvon tumanidagi 75 ta mahallalarni kameralashtirish borasida bergan topshiriqlar asosida 10 milliard so'm pullari davlat mablag'i tomonidan prezidentimiz tomonidan ajratildi. Ana shu hozirdan boshlandiki, G'ijduvon tumanidagi 75 ta mahallamiz to'liq 2 oyda kameralashtiriladi. 50 ta mahallalarda video kuzatuv kameralari bilan ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi xavfsiz shahar tizimini rivojlantirish markazi bilan shartnomalar tuzildi. Bu ham nimagaki 50 ta 3 yildan beri qizil mahalladan chiqmayotgan mahallalarimiz bor. 3 yildan beri qizil mahallada shu aynan og'ir toifali mahallani ajratib oldikki, bularni hammasini agar kameralashtiradigan bo'lsak, yana ham jinoyatchiligimiz kamayish uchun. Shuningdek, profilaktika katta inspektorlar uchun 150 ta kichik hajmli dronlar xarid qilish bo'yicha 3 milliard 209 million so'mlik shartnoma tuzildi. Ikki bosqichda 150 nafar profilaktika katta inspektorlari o'qitildi. Bu ham hududlarda jinoyatlarni oldini olishda samara berishi kutilmoqda. Matbuot anjumani yakunida jurnalist va blogerlarni qiziqtirgan savollarga boshqarma boshlig'i javob qaytardi. Matbuot anjumanimiz juda qizg'in bahs va munozaralarga boy bo'ldi. Asosiy masala bu joriy yilning 6 oy davomida viloyatda jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi olib borilgan kurash, uning natijalari, jarayonda yo'l qo'yilgan kamchiliklar va tizimda yig'ilib qolgan muammoli savollarga oydinlik kiritildi. Bu kun Zilola Do'qulova, Mijon Joriyev, Buxoro.